Hozir bag'dan bo'ri oyog'ini chiqarib, panjasini tatalab qo'ydi, bag'dan tishlashdi bular. Ayajon qo'lini uzatyapti. Mana. Ana bo'rilar, ana bo'rilar. Ana bo'rilar. Nima qilyapti? Poylayapti shekilli, katta. Nimadir teshib olyaptimi? Qonni ochib qolibdi-da bularni. Qonni ochib qolibdi. Teshyapti. Ha. Kiraman. Bularni ham qonni ochib qo'ygan, bularni ham qonni ochib qo'ygan. Mana.